Assalamu alaykum, Zara Uz kanalının hurmatli obunachiları. Bugünkü video rolikimiz Optim Mebel. Optim Mebel'a penaltı vula geldi. Bularni hammasi har xil svetda necha so'mligidan sizlarga ko'rsatib beramiz video davomida. Assalomu alaykum, Zara Uz kanalının obunachilari, nechiksa jonlimislar, sog' omon keldingizlarmi? Bizda da hozir yangilikimiz Optim Mebel'da penallarimiz kelgan. Penallarimiz har xil variantda, har xil svetda. Razmeringizga qarab 3 metrlik joydan 5 metrlik joygacha penallarimiz bor. Kelib, ko'rib danishaverasizlar. Keyin Korolevskiy uголокlarimiz, miyahkilarimiz, har xil turdagi, har xil razmerdagi miyahkilarimiz bor. Masalan, Korolevskiy uголокimiz 2,5 4,5. Uголокimizning narxini kelsak, uголокimizning narxi 8 million so'm. O'ng chap bo'laveradi. Oldira qo'yadigan ustarlarimiz 275 80 800 ming so'mdan boshlanadi, 2,5 milliongacha bor. Har xil rasvetkada ustalari alohida lekin e'tibor berasiz shu o'ringa. Bunda keyin skitkada ajoyib uголокlarimiz hozir 3 milliondan sotgan edik. Hozirgi kunda endi u surokimiz tamom bo'lib 3,5 million so'mdan hozir 220 420. Razmerdagi uголокimiz 3,5 million so'mdan. Razmeri 220 420. O'ng chap bo'ladi, mo'yshi material. Kelib ko'rib tanlab olaverasizlar bularni. Vibur ko'p, nechik miyahki kerak bo'lsa, nechik penal kerak bo'lsa, bemalol kelib ko'rib tanlab olaverasizlar. Bunda ajoyib chester uголокlarimiz kelgan. Sifatini вообще gap yo'q, 3 dona pufiklar ham alohida e'tibor bersangizlar. Chester 100% Toshkent sifatlari yana damir noshkalar qo'yilgan. E'tibor beringlar, plasmasa emas bizdagilar. Damir noshka. Har bir noshkasini o'zi $2.80 buni bir donasi. Bunda 35 mi 40 tane noshka bor shu uголокning o'zida. Ahamiyat berasizlar, 100% sifatini javob beramiz. Narxina keladigan bo'lsak, bemalol do'konimizga kelaverasizlar, narxlari bilan o'zim birin-birin tanishtirib boraveraman. Kelaverasizlar Optim Mebel xizmatda. Kuxunli uголокlarimiz kelgan. Kuxunli uголокlarimizni razmeri 1,5 ga 2 dan boshlanadi. Shunga qarab 10 cm ko'payib boraveradi. 1,60 ga 2,10, 1,70 ga 2,20. Har xil modelda, har xil svetda bor. Narxini ahamiyat beradigan bo'lsangizlar 2 million so'mdan boshlanadi. 3 million 600 ming so'mgacha kuxunlilarimiz bor. Har xil svetda kelib, ko'rib tanlab olaverasizlar. Kimga nechik kerak bo'lsa, fonini, oboyini, gilamini qarab tanlayverasizlar. 100% hammachiki mo'yshi material, sifatini вообще gap yo'q. Misol ko'rsatamiz. İçler ham ochiladi, hammachikini 100% ochiladi. Ortoped prujinlar qo'yilgan. Ishlar ham akkuratni obshipka bo'lgan. Damir mexanizmda qo'yilgan. Yaqinroq kelib ko'rsatsangiz bo'ladi. 3 yil kafolati bilan beriladi. Keyin bu tarafimiz gastinli uголокlar 220 ga 320, 230 ga 330, 240 ga 340 razmerdagi uголокlarimiz. Bular ham shu 4,5-5 milliondan boshlanadi, 8-10 milliongacha bor. Her xil transformerli, komfort, her xil dizayndagilar bor. Masalan, yimining uголокlarimiz ham bor. Bu sidin desam orqaga suriladi. Padushkali desa padushkali. Keyin bunda yana dekorativni hozirgi uylarni remontuna qarab, shunga qarab yasalgan uголокimiz bor. Yana bellarida dekorativlari bor. Kelib ko'rsangizlar mumkin. Razmeri 230 ga 330, o'ng chap bo'laveradi. Tureskiy materiallar tanlangan. Tureskiy material. Narxi 6 million so'm, qaytib kelishtirib beramiz. 100% sifatini javob beriladigan narsalar. Noshkalar ham damir noshkalar qo'yilgan. Gibillarni ham ko'rsatib berilgan boshlarni. Bo'ldi. Keyin nima deymiz? Keyin. Bundan podushkasi o'zining zashita bo'lib, o'zining qatirilgan uголокimiz razmeri 220 ga 320, 100% teddy material deb aytiladi. Sifatini вообще gap yo'q. O'tirsangiz cho'kib, singib ketadigan narsa. Narxina keladigan bo'lsak, narxi kommentariyada yozsangiz javob beraman o'zim. Bu uголокimiz ham Begemot uголок deb aytiladi. Begemot uголокimiz 100% mo'yshi material. Sifatini вообще gap yo'q. Razmeri 230 ga 430. 3 dona pufiki bor. Bunda mina neobishniy uголокimiz kelgan, tureskiy model 100% noshkalari yong'oqdan 100% noshkalar kelib ko'rishlaringiz mumkin. Pufiklar ham 2 dona pufik avvalni variant, ibillar ham, sidinlar ham, qo'llar ham indatib yuriydi. Orqa ham basadi.
Keyin divan kreslolarımız bor. Kimga nechik divan kreslo kerak bo'lsa, har xil rassvetda, har xil turdagi divan kreslolarimiz bor. Teddy material, moishi material, mebelli materialda divan kreslolarimiz ham bor. Bular ham shu uyni razmeriga qarab, fonina, gilamini, обоyina qarab tanlayveradilar. Raskladnoy uголокimiz ham uголок, ham spalniy bo'ladi. Bu tiyi chiqib, hozir bir de joy torlik sifat tiyi chiqib spalniy ham bo'ladi. Ham uголок bo'ladi. Bu bakoylar ham olinadi, sifatida вообще gap yo'q. 100% fabrikchiy narsa, bakoylari olib qo'yiladi. Dim ko'p xaridi shunsan, ko'p odam so'rab yuribdi shu narsalarni. Sifatida вообще gap yo'q. Narxi 4 million 300 ming so'm kelishtirib qaytib beramiz. Вообще zo'r narsa. Ham spalniy, ham uголок bo'ladi. Birinchisi tushuntiradigan bo'lsam, Xiva quruq, Mashal Charraha, Navoiy maktabining to'g'risi Optim Mebel do'koni. Kelaverasizlar.